Assalomu alaykum, aziz obunachilar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar, charchamasdan bo'lmasdan sizlarmi, sizlarni o'rta g'alabuz kanalda ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Sizlarga bugun Jiguli samara narxlarini tanishtirib o'tamiz. O'zlarga yoqqan Jiguli samara narxlarini egalariga telefon qilib olishlaringiz mumkin. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib like tugmasini bosib, do'stlaringizga podpisa qilishni ham unutmanglar. Qanday mashinalar narxi bo'lar ekan? Kerak bo'lsa, qanday mashinalar sizlarni qiziqtirsa, olmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada yozib qoldiringlar, xudo xolasa o'zlariga yoqqan mashinalardan chiqarishga biz ham harakat qilaveramiz. Sizlar bilan ortiq alamiz kanalda ortiq alam hammaga omad. Aziz obunachilar, 2118 mashinamiz mana Bardor Civic'da. Yili nechidi buni? 87-yil, ha? Xo'p, to'rtta bilan qanday, yangimi? O'rtacha holatda. Kraskamiz qanday aka? Polnitsa bo'lgan, ha? Ha. Kralar. Pastlar, paraglar yo'q. Aha. Motor holat qanday? Yo'q emaydi. Motor qilingandan beri hali 5000 km yuribdi. 5000 km. Propan sug'urta qilingan. Akkumulyator holatimiz ham yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Bagajlar sinovga qilingan ekan, depostdan. Dokumentalni bagajlar. Mana ki. Samsung keng ekan, ha? Oldilar ham. Mana ki, bu holatlarimiz, bu da sistemalarimiz. Atalok. Nech pul so'rayapsiz aka bunga? 1200 so'rayapsiz. Kami bor? Telefon qilib nima qila olishamga? Telefon nomerlarini ayting. Telefon nomeri 91lik. 91lik. 562. 562. 2928. 2928, ha? Xo'p bo'ladi aka, sen bozorga bersin. Aziz obunachilar, mana ki Jiguli avtomobili 82-yilda ishlab chiqarilgan, to'g'rimi? Shunday. Baqlajon Civic'da. Ko'rinishlarimiz. To'rtta balon ham yangi balonchalar qo'yilgan. Motor holatini ko'rsatsak, mana ki motor holatlari ham benzinga. O'zi benzinga ekan, ha? Gaz ustavka bo'lmaganmi? Yo'q, benzin. Benzinga ustavka qilingan, ha? Xo'p. Yo'q emaydimi motor? Yo'q. Motor ochilmagan. Ochilmagan, ha? Mana ichki holatlari ko'rindi. Materialchadan qilingan polish nima chexollarimiz polishga tashlangan qismlarimiz mana ki agenta polchalar mejigar pultlar qo'yilgan bunga qo'yilmagan mana orqalari kraska qanday aka bunga toza ha hech pul so'rayapsiz 35 35 so'rayapsiz, ha? Kami bor? Kami bor. Kraskam mana bu yerdan tushgan joylar shpaklovka qilingan ekan, gullagan. Shpaklovka emas u? Mana shpaklovka qilinganmi aka? Shpaklovka emas u? Shpaklovka emasmi? Yo'q, kraska emas. Zavodskiy. Zavodskiymi? Bo'lmasa men yana shu olib chiqib qo'limdan keladi kraska. Ha. Hech bir ekan bu. Telefon nomerini aytding? 99lik. 99lik. 0-24 68-69 Bunu ham olamizmi? Ha, olay. Xo'p. Aziz obunachilar, mana ki keyingi mashinamiz. Mana Jiguli mashinamiz. Ha? Orqadagi ko'rinishlarimiz. Silab. Mana motor holati kelsa, propan sinovga qilingan. Akkumulyator holatlari yaxshi holatda. Berzinga yurmaydimi aka bu? Berzinga yuradi. Yuraydi, ha, shlankasi bo'lsa bo'ldi. Xo'p. Kraskamiz qanday? Kraska bor. 50% Polni kraska bo'lmagan. Yo'q, yo'q. Mana shu holatlarni ko'rsatsak, polklarimiz qilingan. Polni chexollarimiz qilingan. Qishga o'ranayotsa ham bo'ladi. Ha, ichida o'ranib yotsa ham bo'ladi, ha. Mana barcha tashlangan. Telefon qo'yishlar ham qo'yilgan. Bunu nechta so'rayapsiz aka? 16 kami bor. Ha? 16 kami bor. Balon holatlandi, o'rtacha holatda. Eski zararimiz.
to'qilgan. Telefon nomerini aytib o'taylik. 97 070 070 54 51. Xo'p, agar bozorni bersa sog' bo'linglar. Arzo bo'lsa, 18 so'raganlar-ya. Yili necha ekan bu? 88. 88 salmoq sevgi. Motor qismlarini ko'rsatib o'tsa, akkumulyator holatlari ham. Akkumulyator yangi, motor propancha ustunovka qilingan. Motor pol qilingan ham, taxlangan ham. Motor yangi. Xo'p. Mana bu narsalar, ichki holatlarini ko'rishingizlar mumkin. Assalomu alaykum, assalom. Mana bu orqa yigitlari mana Orqalari. Mana o'rtacha holatda yaxshi ish qilyapmiz, yuridi. To'rov ham bir qilam. Ha. Bunga nechta so'rayapsiz aka? 18 so'rayapsiz. 18 so'rayapsiz, kami bor. Kami bor. Telefon nomerini aytib o'taylik. 99 132 85 57. 85 57, ha? Xo'p. Bardurga bormi yo'qmi? Yo, naqdga. Faqat naqdga, variantga yo'q. Variantga ham gaplashamiz. Gaplashasiz, ha? Xo'p. Bozorni bersang-a? Ha. Azob bo'lsa, mana keyingi mashinamiz ham 18 samora mashinamiz. 20. Qizil mashinamiz. Rosita, balon holatlarimiz yaxshi holatda. Ishchilar to'xtangan. Raskamiz qanday aka? Kapot bo'lmagan. Ha. Massaj degan, bo'lmagan, deyarli. Assiz. Mana chaqolchamiz. Holat yaxshi holatda. Mijigar bulutlar qo'yilgan. Mana orqalarini ko'rsatdim. Filter halokat, keyin o'rta filter kalamkin, keyin o'rta. Keyin qo'yilgan. Mijigar bulut hammasi joy-joyida. Berzinga mi aka, gazga mi? Metan mı? Metan gel. Kaçıncı yaşı mı? 20 yaşı mı? 20 yaşı mı? 25 yaşı mı? 95 yaşı mı? 95 yaşı mı? 95 yaşı mı? Bu iş duruşu, hiç olmuş, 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 hiç olmuş. 20 soru yapıyorsun mu? Kambi bu. Telefon nomerini aytib o'taylik. 99 564 574 4070 4070. Variantga qanday, bormi yo'qmi? Kelishamiz aka. Kelishasiz, ha? Xo'p, aka. Bozorni bersin, sog' bo'ling. Azob bo'lsa, mana oxiridagi 87-yil yilda ishlab chiqarilgan Jiguli avtomobili 07. Mana yonboshdan ko'rinishlarimiz, balon holatdan yaxshi holatda. Bo'ladigan holatda. Qo'ygan motorlarni ko'rsatib o'tsa. Manaki, mix propansa ustunovka qilingan, akkumulyator holatlarimiz yaxshi. Yo'q emaydan motor aka. Traskamiz qanday? Traskamiz eshik. Eshik, ha? Qo'ygan joyi ratnoy. Mashina eshigimizda qonli traska bo'lgan. Almashtirib qo'yilganmi eshik? Yo'q, traska bo'lmagan. Traska bo'lgan ha faqat. Xo'p. 20 deyapmiz, kelishamiz. Ham berzinga ham yuraver ekan. 20 deyapsiz, kelishsa telefon qilib olishlar mumkin. Polisha qilingan, assalomu alaykum. Bu holatlarimiz chaqola qilingan. Ichki holatlarimiz. Yana holatda patolog. Zapasnoy bo'lmi yo'qmi aka? Zapasnoylarimiz ham bor. Propan balonlarimiz, tayyor holatlarimiz yaxshi. Telefon nomerini aytib o'taylik, bu yo'q bo'ladi. 99 809 2187. Xo'p, aka, men bozorni bersin, sog' bo'ling. Variantga bormi yo'qmi? Variantga yo'q, faqat naqdga. Xo'p, aka, men bozorni bersin. Azob bo'lsa, mana aka, 07 avtomobili 86 yilda ishlab chiqarilgan. Holatimiz yaxshi holatda. Mana holatlarimiz o'rtacha holatda.
Klasikamız kendi akıcam bunda. Sipil ya. Sipil Sohbetimiz alan kısmı psikologların yan poliklasından gel. Patalak matalak havası yanlı halette. Magenta poncana koyunca. Silahımız bir grup çıkın gel. Matur yok mu ya daha ki zaman? Yok ben matur. Buna. Propansız sınıf çıkın gel. Akümlatır halatlarınızı Antikos'ta sınıf yakılınken Ham bir zingi veriyorum kırınken 500 soruyor mu zaten? 18 Kamu bu Telefon numarayı ayet edelim 98 777 2105 Bardol'a hangi ev almıyor mu? Pike pike Bardol almıyor mu? Yok ha? Fakat nakken Bozor diyorsun herkese Az sonra şimdi bana geç. Bu hafta oldu ikinci maçın son oklayındaki. Neçinci yılda akıcan bu? Neçinci yılda akıcan bu? 88. yılda işler çıkarılıyor. Kraskamız kandı ya? Kraske bir matta polunu bulgan. Polunu bir matta bulgan. Bir matta bulgan. Hop akı. Bana motor holatlarımız yakışır. Yani holatta kıl taklan. Yani maşinamız. Ham bir zinge. Ham mit propansa. Sınav kekılınca. Bana ki. Akümlatör holat narzdan yaxshi holatda. Tur balonimiz ham yangi. Salon qismini ko'rsatsak, polikcha tashlangan, chexollar qilingan, barchamiz bor. Mana par torpedolar. Yorilib qolmagan yaxshi holatda. Magnitofonga qo'yilmagan. Запасной лобом аки? Запасной лобом? Да, да, почти, ма. Мана косынакты мощный шутан на арты балан, там не есть. Кимитинча, пропан стынок кихлинка. Ай, холатлар, яхс холатта. Запасной лобом. Нечпи сурэмиз аки мунга? 20 миллион. 20 миллион? Келишасыз. Вариант кахам дияки? Arabki yok, ne? Hakan ne akıya? Bu olan. Telefon numarayı ayet edelim. 90'lik. 90'lik. 288. 96-95. 96-95. Bu olan. Bozoz dersen ki. Az doldum açalım bana. Cigula. Yere, tamam, yere. Yere. Para var ya bitti ama. Yılın ne için bunu? 93. 93 yılda işler çıkarırken. Kaymaksı gitti. Balonlarımız yani. Tora uyama. Ha. Bu balon yangi. Motorlar qilingan taxminan. Bo'lgan. Akkumulyator holati yaxshi, metan sinovga bo'lgan. Yo'q. Elektron lambro. Ha. Mana salon qismini ko'ruvchilar mumkin. Chexollar qilingan. Magnitofon qo'yilgan. Orka koletler, metan balonları, zapasını diskesi koyduk. 24 diyor. 93. Polnistik kraske bugün ha? Ha, polnistik kraske. Dital uzunik ama. Dital uzunik. 24 soruyor musun? Ha, soğudası bu. Soğudası bu. Varayım ki kendi? Varayım ki kirşan. Kirşas, ha, ha. Telefon numarayı ayet edelim. 91'li. 91'li. 274. 274 8604 8604 Rahmat, bozor versin. Sağ olun.